И смотрите, ситуация теперь такая, что если хотели бы устроиться к нам на работу, вы должны открывать шенгенскую визу и по визе приезжать в Литву и Литве податься на вид на жительство. Другого варианта нету, больше никакие приглашения не отправляем. Хочу узнать, у меня брат есть, знакомый есть, который категория Е и с опытом. Ну так вот, я вам, а с опытом у него на стране? Да. Ну так вот, он должен открывать шенгенскую визу. Это, И по визе только может приезжать. По визе может приезжать в Литву и Литве податься на ВНЖ. Это перегон визы тоже не бывает? Да, подходит. Подходит? С-виза, чтобы была, С-виза какой-то Евросоюз страны. Ну так хорошо, приедет, он даже может на 15 дней. Приедет здесь, сдаете тест-драйв на площадке, подаете на ВНЖ, едет обратно домой и ждет, когда придет решение. Получаем ВНЖ, забираем и отправляем ему домой. Потому что и потом приезжает он и проходит полную учебу тогда. Потому что теперь месяц недостаточно, ну, за месяц не приходит решение. Но иногда приходит, это от миграции зависит. Вот. Так пусть открывает эту визу и по визе приедет к нам. Без проблем берет, да, наша компания? Ну да, но мне нужно, что он был опытный водитель, что по всей категории работал где-то, что общался свободно на русском, писал, читал. Вот, что проблемы не было, понимаете? Потому что если приедете, если тест-драйв не сдает на площадке, ну так не нужно будет податься на ВНЖ. Будет езжать сразу домой. Ну, сами понимаете, мы должны пригласить опытный водителя. Хорошо, я вас понял. Да, так вот. Спасибо. И без проблем, если визу открывает, так дайте номер, пусть звонит, и с ним пообщаемся. Спасибо, спасибо, я вас понял. Благодарю. Пожалуйста. Akalar, ko'rdinglar mana po'mpalog'imdagi gapini. Bu po'mpalog'im kim? Bu qiz men O'zbekistondaligimda Yevropada turib, приглашение jo'natib, вид на жительство jo'natib, meni Yevropaga ishga chaqirgan qiz bu. Mana shu kompaniyani, men ishlaydigan kompaniyani ishlaydigan menejer bu. Bitta bolalar qanaqa qilib kelib dokument qilsa bo'ladi, qaysi vizalar bilan? Любой viza bilan qilsa bo'laveradi degan informatsiya beruvdi. Bolalarga aytsam ishonmadi. Qanaqa qilib kelasizlar mana? Oson tushuntirib qo'yda. Любой vizani, Schengen viza, перегон viza, bir oylikmi? Vizani Yevropaga o'tadigan, Yevrosoyuzga o'tadigan vizani olasizda kelasiz. Ya'ni rasmga olib tashlaysiz menga, men bu po'mpalog'imga tashlayman. Чтобы siz uchib kelasizda, qanaqa keling degan savol bo'lmaydi. Pasportim bor senda deysiz, kirasiz. Kirganingizdan keyin birinchi o'rinda test drive topshirasiz. Test drivedan o'tsangiz sizga посольство dan учет olib, вид на жительство ga dokument подавать qilib beradi. Agar test drivedan o'tsangiz. Bu ma'lumot E kategoriyasi bor, опыт i bor, ya'ni furani bersa bemalol bitta rampaga qo'yadigan akalar eplab seplab bo'lsa ham. И rus tilini yaxshi общение qiladigan, yaxshimisiz, tuzukmisiz desa, yaxshi qo'shni, o'tiribsizlarmi deydigan ответ bo'lishi kerak sizda rus tilida. Mana shunaqa deydigan akalarga bemalol jo'natib qo'yinglarda, ikkilanmasdan aloqaga chiqaveringlar. Men ja unaqa qiyin ham murakkab narsa emas, odamlar vahima qiladi xolos akalar. Ma'lumotlar o'zi nimaga? Va shu oldin mana shunaqa har xil vizalar bilan dokument подавать qila olmaymiz, dokument qila olmaymiz degan akalarga tegishli bo'ladi bu, ha? Orqadan gapirgan. Biz ham информированный odammiz akalar. Bitta narsani so'rab, tagiga yetib, oxiriga yetib turib, keyin ma'lumot berib chiqamiz. O'zimizda o'zimiz bo'xton bo'lib gapiravermaymiz akalar, internetga chiqib olib. Bor narsani bor, yo'q narsani yo'q. Yo'q ekanmi? Bo'ldi, kapotga olib chiqaman mashinaga, ketdik deb ketaveradigan odamman.